ilohiy bir nurumsan. Sen bormisan muhabbat? Parimisan, xurmisan, dildormisan muhabbat? Senga ko'plar zor nega, shaydolaring xor nega, vafo uchun har nega tayyormisan muhabbat? Ko'zlaring ko'r yumilgan, anduhlarga cho'milgan, yo armonlar cho'milgan mozormisan muhabbat? Tarozida tortilar, qo'ldan qo'lga o'tdilar, ahdu paymon sotdilar, bozormisan muhabbat? Mening bilan ishing yo'q, zarra aqlu xushing yo'q, baxtlilarga qishing yo'q, bahormisan muhabbat? Izhorimni bilmaysan, xolim nazar ilmaysan, mehrin pisand qilmaysan, tajdorimsan muhabbat. Kelay joning bo'layman, sendan ilhom olayman, senla xonish qilayman, chiltorimsan muhabbat. Malhammisan har dardga, ko'ngil yaqin g'ayratga, qatqa zor Muhammadga, sen yormisan muhabbat.